Vashingtondamiz, Milliy press-klubda. Oxirgi marta bu yerda O'zbekiston rahbari 2002-yilda bo'lgan va o'sha paytda Milliy press-klubda o'sha davrdagi prezident Islom Karimov gapirgan. Endi mana hozir Vashington prezident Mirziyoyevni qarshilash arafasida va hozir mana shu tashrif oldidan bo'lgan eng katta bir tadbirda bo'ldik va O'zbekiston senatori Sodiq Safoyev va yana boshqa bir qancha rasmiylar, jurnalistlar so'zga chiqishdi. Tafsilotlarni keyinroq bilib olasiz. Vashington prezidenti kutyapti, bunga shubha yo'q. Hamma hayajonda, o'ziga xos va bu Amerika tomonidan ham, O'zbekiston tomonidan ham tarixiy tashrif, misli ko'rilmagan safar sifatida talqin qilinmoqda. O'zbekistonning maqsadi nima bu tashrifdan? Avvalambor men nihoyat xursandman bu uchrashuvdan va sizlarni programmalar orqali o'zbekistonlik va xorijiy hamyurtlarimizga murojaat qilishdan. Darhaqiqat biz nihoyatda muhim, katta siyosiy ahamiyatga ega bo'lgan voqea arafasida turibmiz. Siz aytganingizdek, oxirgi marta O'zbekiston prezidenti rahbari 2002-yilda bo'lgan edi. Demak, mana 16 yil o'tdi. Lekin bu qiyoslash vaqtida biz bir narsani inobatga olishimiz kerakki, mana bu tashrif oldin siz eslagan tilga eski olgan tashrifingizdan batamom boshqacha sharoit o'tmoqda. Avvalambor bu gal bu tashrifni uyushtirish, ya'ni O'zbek-Amerika sammitini uyushtirish Amerika tomonidan tashabbus qilingan. Bu birinchi farq. Ikkinchidan, bugungi kunda biz shuni ko'rib turibmizki, O'zbekistonni xalqaro imiji, ya'ni obro'yi batamom boshqa bo'lgan bir muhitda tashrif ko'rilyapti. O'zbekistonni hozir shiddat bilan islohot qilayotgan, O'zbekistonda davlatchiligi siyosiy ham iqtisodiy modernizatsiyani jadal va dovyuraklik bilan oborilayotganligi Amerika Qo'shma Shtatlariga tan olinib tashkil qilinayotgan tashrif. Ikkinchidan, shuni olishimiz kerakki, mana O'zbekistonda iqtisodiy islohotlar va sarmoyalar uchun investitsion muhitni batamom o'zgartirishga natijasida biz bugun Amerika Qo'shma Shtatlarining yirik iqtisodiy kompaniyalarini O'zbekistonga bo'lgan qiziqishini bir qandaydir sifat nuqtai nazaridan yangi pog'onaga ko'tarilganini guvohi bo'lyapmiz. Mana shu va nihoyat eng muhimi aytaylik, O'zbekiston bugun Markaziy Osiyoda va undan kengroq bir qamrovdagi mintaqada batamom boshqaruv o'rnatyapti. Biz ko'ryapmiz, mana mintaqada, Markaziy Osiyoda, Afg'onistonda O'zbekiston boshlagan tashqi siyosati siyosiy yangi muhitni vujudga keltirishni olib keldi. Va buni ham Amerika Qo'shma Shtatlari bilyapti va qadrlayapti. Xabarlar bor, o'tgan oy O'zbekistonda bo'lib o'tgan xalqaro Afg'oniston muammosiga bag'ishlangan konferensiya bu nihoyatda muhim qadam bo'ldi. Afg'oniston muammosining yechimiga xalqaro hamjamiyatni harakatlarini jipslashtirish nuqtai nazaridan. Mana mana shu uchta omil O'zbekistonni rahbari prezident Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyevning Vashingtonga kelayotgan tashrifini batamom yangi bir oldingi qiyoslab bo'lmaydigan darajada tayyorgarligini omili bo'lmoqda. Va biz o'ylaymizki, bu yerda muhim natijalarga erishadi. Birinchi eng avvalambor bu O'zbek-Amerika munosabatlarini yangi bir sahifasini ochish, yangi strategik hamkorligini istiqbollarini belgilash. Ikkinchidan, birgalikda mintaqaviy masalalarni, mintaqaviy loyihalarni ilgari surish. Shu jumladan Afg'onistonga oid bo'lgan loyihalarni amalga oshirish. Masalan, aytaylik, men aminmanki, Afg'onistondagi tinchlik jarayonining eng muhim omili bu yerdagi yirik loyihalarni, shu jumladan transport loyihalarni amalga oshirishdan iborat. Mana bu yerda yangi muhitni yaratishga olib kelishi mumkin.